Hammaga salom. Hozir maktabga ketolmay shuning uchun tez tayyorlanib olamiz. Birinchi ertalabdan turib, yuz qo'limni yuvib, keyin oldim sochlarimni qilib. Hozir ertalab turganim uchun sal настроением yo'q. Keyin tayyorlanib bo'lib, har xil aksessuarni taqib oldim. Bularni maktabga borib yechib qo'yaman, chunki darsda mumkin emas. Chiqdim. Piknik qilamiz bugun. O'shaning uchun narsalar ham olib oldim. Mana ko'chaga chiqdim. Настроением o'sha ochildi, chunki quloq chiqib ketdi. Maktabga kiraman, telefonimni qo'yishim kerak. Darsga narsalar yeb, keyin birpas o'yinlar, voleybollar o'ynaydi. Sizlarda ham shunaqa bo'lib turadimi? Kommentariyga qoldiringlar. Hammaga bay bay.